Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa yangi partiyalarimiz yetib keldi. Zo'rlardan telefon qilib aloqa chiqarasizlar. 3,5 millionman. Ey! 3 million 500 mingdan bitta olganga ham. 3 million Hali. 500 ming so'mdan bitta. O'zi zo'r. Obunachilarimiz 4 million maza 400 qilsin mingdan. aka, ey. Sizni obunachilaringizga, Ha. sizga 100 ming, obunachingizga 100 ming. 4 million 200 ming 200 so'mdan ming. bor ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Chorva muntazam ravishda kuzatib boruvchi chorva ishqibozlar, qo'zi qo'shqar ishqibozlari. Mana bugunda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur оптом chilar, arzonchilar qishlog'iga yig'ilgan akalar, Sariq qishlog'ini o'sha оптом chi Bobur akamizni katta qo'y firmasidamiz akalar. Bugungi videolarimizni oxirigacha ko'rib tursanglar, xohlasa sizlar uchun bugungi haqiqatan xohlasa 300-400 ming so'm arzon bo'ladi. Hurmatli obunachilar, videomizni boshida bittadan like tugmachalarini bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Bugungi sanamiz 28-iyun, hafta kuniga, yakshanba, dam olish kuni, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa 2026-yilga keladi. Xohlasa jaylaringni yaxshilab unushsizlar. Sizlar zeriktirmay shu Bobur akamizga yuzlanamiz. Assalomu alaykum aka. Obunachilar, yaxshimisizlar? Qo'ylarni olib keldingiz aka, xudo Qo'ylarni olib xohlasa. keldik, mana lideri keldi. Aha. Bishkek. Toza. Qirg'izistonning Beshkek Toza qonli. qo'chqorlardan aka, xudo xohlasa. Oq yuz, oq quloq. Aha. Quloqlari ham 20 santimetr chiqadi hammasini. Aha. Bugungi aka necha partiya qo'yib beramiz? Bugungi 3 partiya qo'yamiz xolos. Partiyada xohlasa Uzun ma'noli sura qilmaymiz. Ma'noli 3 partiya chiroyli narxda, narxi o'zi bilan chiroyli qilib obunachilaringizga qo'ylarni ko'rsatamiz, yetkazib beramiz, доставка si bor a. Доставка lar ham bor Ha, aka. hamma yo'g'i kelishgan. Dumbalarni ham bir qator ko'rsatib qo'yasiz. Xohlasa xohlasa oyoq qo'li uzun uzun, bellari baquvvat aka. Xohlasa zo'rlardan eng asosiysi tik dumba aka. Mana qarang, xohlasa oq quloq, oq tumshuq mana. Zo'rlardan. Bu Qirg'izistonning Beshkekdan kelganmi aka bu? Ha, bular hammasi Bishkekdan Toza. kecha kuni keldi. Tozaxon Arashan Edilbay izlab yurgan obunachilarim uchun mana zo'rlardan zotqa ham tavsiya qilaman aka. Mana qarang. Tik dumbasidan. Aka, buni sonlari nechta? Soni 15 dona. Soni 15 donada xolos, ozgina, sozgina bitta obunachimiz uchun mana imkoningiz bo'lsa aka, hammasini bir joyga torting, xolos narxlar arzon ketadi aka. Bittami, ikkitami pastga nomer qo'yib qo'yamiz, xolos telefon qilib bog'lanib aloqa chiqaverasiz, hurmatli obunachilar. Buni yosh yil necha oylikka beramiz aka buni? Yosh oyligini bular 6 oylikka beramiz. 5 oylik, 6 oylikka beramiz. 5-6 oylik atrofida olaverasizlar, lekin aka oyoq qo'li baquvvatlardan aka, mana qo'ydi qarang, mashalloh, mana shuni zotga tavsiya qilaman aka, qarang. Havas qilinglar, niyat qilinglar, kattadan like tugmachani bosib qo'ying, xohlasa siz ham 100 100 ta 200 talar bo'lsin, kamida aka 50 tadan bo'lsin. Buni aka bo'ylar nechiga beramiz? Bu qarang aka. Bo'ylar 70-75 ga olishaveradi. Bo'yni 70-75 atrofida olaversa, mana qo'ydi ham zo'r ekan, hurmatli obunachilar. Buni aka доставка lar qayergacha qilib beramiz? Доставка sini Toshkentgacha yetkazib beramiz. Доставка lar Toshkentgacha бесплатно ketaveradi aka. Ko'ngilli bo'lmay aka, qo'y o'zi ma'qul kelgan bo'lsa aka, bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizda, xohlasa bittami ikkitami alohida video qilib tashlab beraveradilar. Buni yeb ichiga bir hafta garantiya beramiz. Yeb ichariga bir hafta garantiya Dilshodbek. Aha. U nimasi yo'q. Ukol vaksinasini Vaksina qildirib qilinma. jo'natib beramiz. Aha, joningiz omon bo'lsin. Xudo xohlasa narxini ham bir chiroyli qilib obunachilarimizga aytsangiz aka, o'sha Boburjondan oldim deb maza qilib duo qilib foydalanasiz aka. Bishkek qo'y qayda qarasangiz 48, 4,5. Bizda anaqasi yo'q. Bizda 4 million 400 mingdan доставка sini qilib yetkazib beramiz. Ey aka, ey 4 million 400 ming so'mdan shu bering aka dangal. Yo'q, o'zi zo'r narx, 4 Obunachilarimiz million maza 400 qilsin mingdan. aka, ey. Sizni obunachilaringizga, Ha. sizga 100 ming, obunachingizga 100 ming. 4 million 200 ming 200 so'mdan ming. bor aka mana. Hurmatli Ana olishadi. obunachilar, xohlasa 4 million 200 ming so'mdan mana распродажа. Bu qarang qo'ydi. Aka, tanlovonga qanaqa? 100 ming tanlab olishaveradi. Tanlab olishga Ha. 100 ming pul. Mana qarang. 4 million 300 ming so'm mana shu ham ketaveradimi aka? Hammasi ketaveradi. 4 million 200 mingdan hammasi ketaveradi. 4 million 200 ming so'mni mana оптом tanlab olishga hurmatli obunachilar 100 ming so'm pulisi bor aka. Yoqqanini to'g'ri. Qo'ydi qarang, uzunligini qarang, Qo'ydi. qo'ydi. Qo'ydi qarang, mashalloh, mana qarang, badanlari zo'r aka, oyoq qo'lining baquvvatidan aka, tik dumba. U orasida aka dumbasi osh osilib, u mujmal qo'y, bu ushlab ko'rsating. Mashalloh aka. Zo'ridan. Yani Bo'yin oq quloq, 75 ga oq olishaveradi. Bo'yni ham 75 atrofida olaverasizlar, плюс минус. Xudo xohlasa, narxlar qulay bo'ldi aka, tavsiya qilib qolaman. Bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Navbatimizda ikkinchi partiyamizga beramiz. Layk bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa, hozirgina yangi partiya qo'zi qo'chqorlarimizdan yetib keldi mana. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa, zo'rlardan zo'ri. Bir haydab ko'rsatsak. Obunachilarimizga mana bir. Xudo xohlasa, zo'ri, hurmatli obunachilar aka, buni sonlari nechta? Soni 21 ta buni. Soni 21 ta, hurmatli obunachilar, hozir keldi. Endi bular charchoq, ko'raverasizlar, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, zo'ri. Sonlari 21 ta, yoshi necha oylikka beramiz aka buni? Bular 6 oylik, 5 oylik, 6 oylik bu qo'ylarimiz. 5-6 oylik atrofida olaversin. Qo'chqorni qarang, badanini. Hammasi bitta narxmi aka bu? Ha, hammasi bitta narx. Hammasi bitta orasida Bu mana ham- shu ham ketaveradi. Mana qarang, badanlarini qarang, zo'ridan. Xudo xohlasa, aka, bu narxini bir chiroyli qilib Bu narxi obunachilarimizga. o'sha qo'y bilan bir xil, 4 million 200 ming so'mdan Ey! bu ham ketaveradi. Odamlarni aldamayapsizmi? Bu fake emas, bosh yolg'on xabar emas. 100 ta Aloqaga mana chiqsa qo'yaman. 4 million 200 mingdan yetkazib 4 million beramiz. 200 ming so'mdan mana barakasi bersin aka. Xudo xohlasa, 4 million 200 ming so'mdan mana распродаж joyi. 4 million 200 ming, 4 million 300 ming so'mdan mana любой ni tanlab olishaveradimi aka? 4 million 200 mingdan оптом iga o'sha 100 ming so'm plusi bor. Mabodo tanlab olishsa. Yo'q uka, men 20 ta, 30 ta ham olaveraman deydigan bo'lsa, birinchi partiyaga qo'yganimiz ham, ikkinchi partiya bular ham ketaveradi. Bitta narxda. Ketaveradi aka, joningiz omon bo'lsin. Hozir o'rtasidan bo'lib olaman degan obunachilarga ham 4 million 200 ming so'mdan ketaveradi aka. 5 ta narxi оптом. 5 ta оптом. Joningiz omon bo'lsin. Xolis aka, narxlar qulay bo'ldi, tavsiya qilib qolaman. Tez shoshilib aloqa chiqaversa, bunaqasi bo'lmagan. Hurmatli obunachilar, mana imkoniyatdan tez unumli foydalangan holda telefon qilib aloqa chiqaversa, доставка larniki qancha bu ham? Ha, доставка si O'zbekiston bo'ylab. Uyi bo'lsa bo'ldi. Uyi bo'lsa aka. bo'ldi, ketaveradi. Доставка dan bu bizda muammo yo'q aka. Ko'ngilli bo'lmay, bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Aytilgan summadan xos xayrsini ham Xayri sunnati bor. Kami ham bor, qarang, qo'ydi qarang. 4 million mana 300 ming so'm mana shuni o'zini tanlab olsangiz ham ketaveradi aka. Uning ichida доставка lar vodiy bo'ylab va bitta ikkitaga aka. Bitta ikkitaga vodiy bo'ylab, ko'proq bo'lsa O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Otangizga rahmat aka. Xohlasa Bu bemalol quloqlarni telefon qarang, qilib hozir aloqa keldi shu qo'ylar, Sholpan hozir. quloqlardan aka. Hozirgina yetib keldi aka. Endi bular charchov. Bir 3-4 kun damini berib, bir xohlasa charchoqlar chiqadi. 2-3 kun uylarda chiroyli damini oladi. Qornini yaxshilab to'yg'izsa, Lekin charchovi aka, bu chiqadi. issiq joydan keldi mana, issiq joydan. Hali endi men o'zim birinchi marta video olyapman, lekin odam ko'rmadi buni. Keyingi partiyalarimizga qanaqasidan qilamiz? Obunachilarimiz ko'p vaqtini olmasdan Keyingi partiyalarga ma'lumotlarni simjun berib, aha. qora kashtanlaridan qilamiz. Zo'rlaridan. Joningiz Narxini yengil qilib beramiz. Keyingisiga da xohlasa, hurmatli obunachilar, joyimiz torligiga mana tashqarida ham qo'y bor aka. Da xohlasa hamma qo'ra. Qo'y ko'p, qo'y ko'p, aloqaga xullas. chiqishaveradi. Qo'y mingtaga yaqin qo'y bor. Joningiz omon bo'lsin. Xohlasa aka, narxlar o'ta ham qulay aka, ko'ngilli bo'lmay telefon qilib aloqa chiqaverasiz. Qo'yni o'zi yoqqan bo'lsa bo'ldi aka. Muhimi, telefon qilib aytgan pulingiz to'g'rimi aka? Xohlasa. Qo'y aytilgan narx bo'lmaydi. Hammani xayri sunnati bo'ladi. Sunnati bor aka. Xayri borda barakasi bor degan. Son nechta aka buni? Dilshodbek, buni soni 25 ta. Soni 25 ta, mana qarang. Mashalloh aka, bitta like bosib qo'ying shu joyiga shu. Dilshodbek, bu qo'ylarni ustida divan qilib, yotib, dam olsa ham bo'ladi-da. Mana junlarini ko'rasiz Endi mana o'zi simjun hurmatli hammasi obunachilar, kashtan, mana kashtanlarni oyoq qo'l uzun qora kashta simjunlardan aka, xohlasa zo'rlaridan tavsiya qilib qolaman aka. Tez imkoniyatdan foydalangan holda xohlasa telefon qilib aloqa chiqaverasizlar, mana qarang. Zo'rlardan. Hammasi sikdumba aka, eng asosisi sikdumba aka. Buni yungini oldirib bersangiz oldirib beraverasizmi aka? Yungini oldirib ber deyishsa oldirib beraveramiz, yo'q shart emas deyishsa Ketaveradi. shunday ketaveradi. Bo'ldi, hurmatli obunachilar aka, buni yosh nechalikka beramiz buni aka? Bularni yosh oyligini 6 oylikka beramiz. 6 oylik buni ham. плюс минус Ha, atrofida 6 olaversa, oylik bo'ylari плюс necha aka buni? beraveramiz. Bo'ylari 75, 70, 75. 70, Ichida 75, 80 chiqadiganlari ham bor. Bu aka, biz bo'yiga tortishmaymiz. Yana alohida telefon qilib aloqa chiqsangiz aka, Telegramdan alohida qilib, chiroyli qilib, xohlasa santilarni o'lchab tashlab beradilar aka buni. Narxini bir Narx shu 4 joyga million meni. so'mdan uka. 4 million so'mdan. Bitta olganga Menga ham o'tib beradigan, menga o'tib beradigan joyi bormi? Obunachilarga o'zi chiroyli qilib o'tib berasizmi aka? Obunachilaringizga ham, sizga ham o'tib beramiz uka. Aytilgan narx bo'lmaydi-yu bizda. Qarang. 3 million 900 mingdan bitta olganga ham. Nima deyapti? 3 million 900 ming so'mdan mana ketaveradi. 4 million aka. bo'lib aytgandim, bo'pti emas. 3 million 900 mingdan bitta olganga ham O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Joningiz omon bo'lsin. Xolos aka, narxlar qulay bo'ldimi? Qarang, ko'rib 3 million 900 ming so'mdan mana bir dona olasizmi aka, 2 dona, 3 dona mana ketaveradi. Agar оптом olishadigan bo'lsa, ko'proq olishadigan bo'lsa, yana o'tib chiroyli beramiz. Kam bor. Ha, kami bor yana, aytilgan narx bo'lmaydi. Mana. Keyingi navbatimizni keyingi partiyamizga beramiz. Shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, aka, bittadan like tugmachalarini bosib qo'ying aka. Xohlasa siz uchun zo'rlardan, eng arzonlardan chiqarishda to'xtamaymiz. Yunglarga xohlasa yunglari olib qo'yilgan, boqishga tayyor variantidan aka. Mana qarang, tik dumbalan zo'ridan qorakashdan, simjunidan aka, oyoq qo'lidan bayqatlardan ta'riflashga til ojiz, hurmatli obunachilar. Xo'sh, hammasi средний bir xil. Ko'raverasizlar mana. Hammasi tikka Hammasi dumba, Dilshodbek. Hammasi tikka dumba, hammasini yebichari, hamma yo'q joyida sinovdan o'tgan. Sinovdan Ukol o'tgan, vaksinasi garantiya beriladi. qilingan. Aha. Va yana beriladi garantiya 10 kun sinab olishaveradi. Yemoq ichmog'i 10 kun garantiyasi bor. Joningiz omon bo'lsin. Qo'ydi, g'ubori yo'q, qo'ydi. Ko'raverasizlar, hurmatli obunachilar, narxini ham aka bir Bu chiroyli qilib berasiz. narxi aka. bilan maqtanamiz bu qo'yni. 3,5 milliondan. Ey! 3 million 500 mingdan bitta olganga ham. 3 million Hali 500 ming so'mdan bitta olganga ham, 10 Bitta ta olganga ham olganga ham, 10 ta ketaveradi. olganga. Soni necha bosh aka buni? Son 20 dona. Soni 20 dona aka. Ko'p emas, bir pachka 20 dona, ikkita obunachingiz 10 donadan bo'lishib olishaveradi. Ha. 3 million 500 mingdan yetkazib 3 million beramiz. 500 ming so'mdan ketaveradi, hurmatli obunachilar. Xohlasa bitta olganga ham, 10 ta olganga ham. Buni yosh necha oylikka beramiz aka buni? Buni yosh oyligini 5 oylikka beramiz. 5 oylik плюс минус atrofida orasida. Xohlasa badanlari zo'r ekan, mana qo'y qarang. Mashalloh. Qo'ydi aka, g'ubori 3 yo'q, hammasi tikka dumba, raketa dumbalar. 3 million 500 ming so'm mana распродажа aka, shoshilib qoladigan joyi. Bittaga ham, 10 taga ham ketaveradi. Imkoningiz bo'lsa aka, mana hammasini bir joyga tortingda, xohlasa narxini o'ta arzon qilib berar ekan. Mana qarang, qo'ylar serobda, tashqarida ham turibdi, imkon yo'qligidan aka mana qo'rani ichida olib sizga ko'rsatib Bo'shashga boryapmiz, berilyapti, xohlasa, pul bo'shatishga. Obunachilar aloqaga chiqaverasizlar. Xohlasa shu oxirgi partiya. Ha, shu oxirgisi. Xohlasa shu bilan videolarimizni yakun yasadik. Kimga videolarimiz foydali bo'lgan bo'lsa, kattadan like tugmachani bosib qo'ying. Xohlasa siz uchun eng arzonlardan va sifatlilardan chiqarishda to'xtamaymiz. Videolarimizni shunaqa qo'zi qo'chqorda arzon izlab yurgan do'stlaringga, tanish birodarlarga jo'natib qo'yasizlar.